Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Tursunov kanalini kuzatib borasiz. Do'stlar, bugun videomizda Farhodjon qo'zi-qo'chqorlarimizni chiroyli sifatligini chiqaring. Biz ham bir boqaylik deganlar uchun maxsus video bo'ladigan umiddaman. Chunki ko'rib turganlaringizdek juda ham chiroyli qo'zi-qo'chqorlarimiz kelgan. Videoda oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, dastavkasi bormi, ikki vaksinalari qilinganmi, narxlari necha pul? Qaysi holatda bo'ladi? Hammasini video davomida sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Agar sizlar kanalimizda mehmon bo'lsalaring, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddamiz. Sizlar ko'p kutmay holatda biz o'z videolarimizni boshladik. Bo'lmasam biz video sumkalarimizni boshladik. Ko'rib turganlaringizdek qo'zi-qo'chqorimiz. Xullas ikki tishli qo'chqorlarni damini beradigan ekan. Haqiqatan ham dumbalari holatlari 9-10 oylik qo'zi Farhodjon bu. 9 oy 10 oylik qo'zimi? Ha. Hali tish buzishga bir 3 oy, yetibir 2.5 oy boradi. Uzunligi holati ham yaxshi, mana. Hammasi xil-xillarini olib kelgan ekansiz-da bu safar. Mana holatlarni ko'ringlar, xil-xillari juda chiroylilari kelibdi. Aka, bularni qayerdan olib tushdingiz endi? Surxondaryoda Saroziyosi. Mana yoppa dumba so'raganlar uchun, mana yoppa dumba. Yoppa dumba, raketa dumba. Ha, mana. Yoppa deydi, sertsa dumba deydi, xullas nomi ko'p. Do'stlar, zot olaman desa ham bo'lar, aslida boqib tur, keyingi yilga zot yaxshi bo'ladi bular. Surxondaryo Saroziyosidan tushdi. Nechta soni batdi? Soni hozir 35 ta. Soni 35 dona. 35 dona. Necha puldan deyapmiz narxi? Narxi qiziq. Oltinga bo'lsa, Farhodjon 2.700 mingdan oltinga kelishadigan xonasi bor. Hammasini olganga. 20 ta ichida 20 tasini tanlab olaman desa ham 6 mingga kirib ketaveradimi? O'sha narxni beraman 2.700 dan. 20 ta oladigan bo'lsak, kelishaveramiz. Bəli, 20 ta oladigan bo'lsalaring ham o'sha 2 million 700 mingdan bo'ladi. Oladigan yo'qda Farhodjon, o'zi 35 ta, 70 ta, 80 ta qo'ymas bu. Aha. O'zimizdan saralab olib kelganmiz. Kichkina yoki kattasi yo'q uni. Quloqlari butun ekan, ayrim mana. Bitta ikkita quloqi butunlari ham bor ekan. Quloqi butun ham bor mana, quloqi butunlari ham bor. Mana. Quloqi butunlari ham bor. Gap yo'q. Endi necha puldan necha pulgacha bor? Masalan, eng kichkinasi necha pul bo'ladi, eng kattasi necha pul bo'ladi? Chunki hammani ham qurbi yetmaydi-da, hammasiga pul sanab bergan. Ichidan kelib ikkitasini olib ketaman deyishi mumkin. Kelib ikkita zo'rini olib ketaman deyishi mumkin. Farhodjon, bu eng kichiklari 2 million 300 mingdan boshlanib, qolganini holatiga qarab kelishaveramiz uka. Mana. Ana shunaqalarni olsa 2 million 300 mingdan kelishtirib beraveramiz. Kecha o'tib ham beramiz mana. 2 million 300 ming so'm bulardan ham yana o'tib beriladi. 2 million 300 ming. Triveska ham qo'yib beriladi. Triveska ham qo'yib beraveramiz. Triveska qanchadan qo'yamiz aka? 43 mingdan qo'yib beraveramiz Triveska. 43 ming so'mdan Trivesiga 43 ming so'mdan qo'yib beriladi. 45 ming, 44 ming, 46 ming demaymiz. 43 mingni qo'yib beraveramiz. Triveska. Tarozga ham qo'yib ko'rdingizmi? Taroz. Yo'q, hali qo'yganimiz yo'q, endi taroziga o'zi kelishilmaydi taroz. Ha, taroziga qarab kelishilmaydi. Taroziga ham qo'yib beriladi, gap yo'q. Holatlari yaxshi. Yeb ichishlari qanaqa buni? Sizlarga xudo xolasa bir hafta garantiya beramiz. Bir hafta boqib sinab ko'rishadi. Bir haftaga alishtirib beraveramiz. Ha, alishtirib beriladi. Yeb ichmaydigan bo'lsa alishtirib beriladi. Shu tulashga kelib tayyormi? Tulayapti ekan-a. Mana bularga o'xshab, mana simjunga o'xshab simjun bo'lib ketadi, bo'yindan sekin tulashadi. Surxondaryoda Saroziyo qo'zlarga ishqibozlari uchun maxsus bular. Rosa boqaman deganlarga. Toza narsalar. Endi dastavkalarini qanday qilamiz? Aka, dastavka ikkita olaman deganga qanaqa? Hammasini olaman deganga qanaqa? Bitta olganga ham bepul vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab ikkita olsa hisob dastavka uygacha bor. Bor, uygacha bor, xudo xolasa. Uygacha bor. 10 tadan ortiq olganga, 10 ta olganga. Boshqa viloyatlarga ham tekin xullas dastavkasi. Demak, 10 tadan ko'p olishadigan bo'lsa, kamida 10 ta O'zbekiston bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab bepul. Bor, bepul. 10 ta olish kerak uning uchun, to'g'rimi? 10 ta olsa O'zbekiston bo'yicha bepul hisob yetkazib beriladi. Xohlagan joyiga O'zbekiston yetkazib beraveramiz. Qoyil, gap yo'q. Alloh barakatli qilsin. Bizdan zo'r qo'ylarimiz. Juda zo'rlar ekan haqiqatda. Ularda hozir keyingi yilgacha boqiladigan bo'lsa, rosa nasldor bo'ladi-da. Masalan, zot olgani. O'sha zot oladiganlardan ichida bitta zo'rlardan chiqarib ajratib beringchi, bitta zotga. Zotga bo'ladigan bo'lsa, mana men 4 ta qo'chqorim mana. Hali qo'llari uzun, hozir yana ko'rsatdim mana. Qo'llariga qara. Uzunligi, tishini ko'rsataylik-da masalan. Mana qo'zi hali qarang. Tishlari qo'zi, yana bitta qo'zi. Qaysi? Mana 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 ana buni ko'ring, simjun deydi mana bu. Mana. Simjun.
Ben yani şu makalarının hazır ki alıp büyür ki asrısı, kuda alısı 500-600 dolarlık uçkarı bulundu. Bunlar. Trivesi ki mesela 100 kilo adam utuyduğun, 120 kilo. Koç kollarınız bu olaydı, yemliyim ben dediğim bu olsaydım. Yemlik otar ediyorum, koç kolları iken hakikaten. Vaksinelerini kılınken misin bunu? Vaksinelerini kılınken mi? Vaksineleri hem yok bugün. Kılınsayım ziyanı yok, faydası var ziyanı yok. Vaksineleri kılınken yine kılınsa ziyanı yok. Ziyanı yok. Kızık kalla bol ediyorum bu olsaydı dostlar, koç kollarımızın Farg'ona velayeti, Toshloq tumani, Devo mahallesinde turibdi. Kelasilar, bemalol ko'rasizlar, yoqqan yoqqanining ichida saralab-saralab eng zo'rlarini olib boqish imkoniyatlariga bormi? Eng qizig'iki, buni olganlaringdan keyin, qo'chqoring bormi desa, bor deb ko'rsatib, xijolat bo'lmasdan ko'rsatadigan qo'chqonlarimiz kepti. Dastavkalari, yeb ichishlari sog'lom, hammasini video davomida aytib o'tdik. Qandaydir xato, kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Agar da sizlarni qiziqtirgan savollaring yoki yana sizlar qandaydir qo'chqor, sog'liq, bo'g'oz, edilboy, arashan qandaydir zotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariy yozadigan bo'lsalaring, iloji boricha optim olib kelib sizlarga yetkazib berayotgan akalarimizdan video qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar. Barcha chorvadorlarning chorvasiga omad tilaymiz. Mol boqayotganlar molxonasi molga to'la bo'lsin, qo'y boqayotganlar qo'yga qorasi doim to'la turishini tilab qolamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, doimo sog' bo'linglar. Musofirdagi Koreya, Rossiya, Amerika, xullas juda Turkiya, Qozog'iston, Qirg'izistondan, Tojikistondan kuzatib borishyapti. Barcha-barchalaringga Alloh yor bo'lsin, panohida asrasin. Sog' bo'linglar hammalaring.